Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kecha juda xushchaqchaqlik bilan o'tdi. Hamma uy-uyga ketgach, Bahodir va Zarina ikkovlon qolishdi. Mayli, men ham bora qolay, Zarina, dedi Bahodir ayolga qo'l uzatarkan. Sen bir pas qol. Bugungi quvonchimni kim bilan bo'lishaman? To'g'risi, shu yerda tunab qolsang ham mayli. Xursand bo'lardim. Senga mehmonxonaga joy qilib beraman. Oilam hozir qishloqda degandingku. Uyga borib ham nima qilarding? Bahodir o'ylanib qoldi. Begona, begona deyishga tili bormaydi-yu, lekin na iloj. Ayol bilan qanday qilib qoladi? Lekin ayolning o'zi iltimos qilib turganda, shartta ketvorish erkaklik g'ururiga ham to'g'ri kelmasligini o'ylab, uning ortidan ergashdi. Bahodir yillar o'tib, Zarina bilan birinchi muhabbati bilan yolg'iz bir xonada qolishi mumkinligini xayoliga ham keltirmagandi. Uni necha bor tushlarida ko'rdi. Uni qattiq sog'indi. Bugun o'sha sog'ingani bilan yolg'iz. Ular ichkariga kirishar ekan, Bahodir o'zini xijolatli holda tutar, Zarina esa erkakni xuddi uyga endi kirib kelganday o'tqazgani joy topolmasdi. Ke, bu yoqqa o'tir. Yo'q, divanga o'tira qol. Senga televizorni yoqib beraman. Men dasturxonni yig'ishtirib olay. Ayol shunday deb televizorni yoqdi-yu, Bahodirning qo'liga boshqaruv pultini tutqazdi. Bahodir televizorni u kanaldan bu kanalga o'tkazar. Ko'zi televizorda bo'lsa ham, uni tomosha qilmas. Xayolida g'ujg'on fikr o'ynardi. Zarina har zamon Bahodirning oldiga kirib hol so'rar, gapirardi-yu, erkakning ko'ziga qarolmasdi. Nogoh ko'zlar uchrashganda esa bir muddat tek qotar, yutinib olar va yana shoshib uy ishlariga unnardi. Zarina, kel, bir pas o'tir, dedi Bahodir uni noqulay ahvoldan qutqarmoqlik uchun. Ha-ya, sening mehmon ekanliging ham esimdan chiqibdi. Hozir choy qo'yaman. Ayol oshxonadan qaytib kelib, Bahodirning yoniga o'rtada yana ikki kishi sukkuday joy qoldirib o'tirdi. Bahodir televizorni o'chirdi. Yolg'izlik yomon ekan. Seni bugun uyda olib qolganimdan o'zim ham xijolatdaman. Men tushundim. O'zim ham seni yolg'iz tashlab keta olmasdim. Rahmat, rahmat senga. Zarina yig'lab yubordi. Bahodir ayolning yoniga surilib, mijjalaridan ko'z yoshlarini artdi. Ayol esa erkakning ko'ksiga boshini qo'yib unsiz so'ngrardi. Zarinadan taralayotgan ifor erkakni sarxush qildi, lekin o'zini tutib ayolni yupatdi. "Qo'y Zarina, yig'lama. Buni taqdir deydi. Hali hayot oldinda." Ular yana ancha vaqt suhbatlashib o'tirishdi. Keyin Zarina Bahodirga mehmonxonaga joy solib berdi. Unga xayrli tun tilab, yotoqxonaga kirib ketdi. Bahodir joyiga yotib, ancha vaqtgacha uxlay olmadi. Yana xayolga berildi. Maktab davri, Zarina, ana, u qizlar davrasida. Ko'zlarida chaqnoq nur, yuzida ajib tabassum. Zarinaga bo'lgan qaynoq tuyg'u yigitning yuragida qachon paydo bo'lganini aniq eslolmaydi. Ammo chehrasi Bahodir uchun shu qadar qadrdonki, ko'rmasa yuragi orziqib, allanechuk kayfiyatda yurardi o'sha kun. Ilk sevgi deganlari yurakka shunchalar uchmas bo'lib muhrlanar ekanda, Zarinada ham shu tuyg'ular bo'lganmikin? Xizmatda yurganida qizni qanchalik sog'indi. Vasliga yetish orzusi yuragini o'rtadi. Bugun u shundoq yonida. Bahodirga bir ovoz "O'rningdan tur", dedi. Erkak shart o'rnidan turdi. Zarina yotgan yotoqxonaning eshigini asta ochdi. Xonadan taralgan ajib ifor dimog'iga xush yoqib, uni mast qildi. Ayol uxlamagandi. Uxlolmayotgandi. Eshik g'ichirini eshitib o'rnidan qo'zg'aldi. Yana nigohlar to'qnashdi. Zarinaning ko'zi yoshga to'la edi. Shu dam mehmonxona tomondan musiqa tovushi yangradi.
ovoz Bahodirning telefonidan taralayotgandi. U ortiga qaytib, telefon ekraniga qaradi. Qo'ng'iroq rafiqasidan edi. Tashvishlanib, nima gap ekan degan o'y bilan yashil tugmachasini bosdi-yu shoshib so'radi. Farida, nima gap, tinchlikmi? Tinchlik, dadasi, tinchlik. Yarim kechada bezovta qildim-da sizni. Yomon tush ko'rib uyg'onib ketdim. Sizdan xavotir oldim. Tuzukmisiz? Ha, men yaxshiman. Qo'rqitib yuborasan odamni. Uxlayotganmidingiz? Yo'q, uxlamayotgandim. Bizni sog'ingandirsiz-da, dedi ayoli erkalangan ohangda. Shunaqa shekilli. Bolalar yaxshimi? Ha, pishillab uxlab yotibdi hammasi. Xo'p, yaxshi dam ol. Siz ham yaxshi uxlab turing. Kechiring meni. Zarina yotoqxona eshigiga suyangan holda bu suhbatni tinglab turgandi. Uning ko'zlarida o'sha ayolga havas nuri porladi. Bahodir xursindi. Tashqariga chiqadigan eshik yoniga borib kiyimlarini kiydi. Zarinaning yoniga borib ko'zlariga termildi. Ko'zlar suhbatlashdi. Endi qolmaysiz bilaman. Ha, qololmas ekanman. Yana qachon ko'rishamiz? Bilmadim. Nega bunaqa hayot? Nega bunaqa taqdir? Bahodir ayolni oxirgi marta bag'riga bosib peshonasidan o'pdi. Yaxshi qol, xayr, dedi so'ng ma'yus jilmayarkan. Ayol ham ko'zida yosh bilan bosh silkidi. Bahodir ko'chaga chiqib taksi to'xtatdi. Odaticha orqa o'rindiqqa o'tirdi. O'z o'ylari bilan ketar ekan, mashinaning orqa tarafini ko'rsatadigan oynasiga osiqlik kalitga ko'zi tushdi. Erkak bunga qiziqib haydovchidan so'radi. Aka, old oynaga kalit osib qo'yibsiz. Buning biror xosiyati bormikin? Ha, buni aytyapsizmi? Dedi haydovchi kalitni ushlab. Ertalab yo'lovchilardan biriniki tushib qolibdi. Ko'rinib turishi uchun shu yerga osib qo'ygandim. Bahodirning yodiga o'z kaliti tushib, shoshib cho'ntagini qaradi. Kalit yo'q edi. Aka, shu kalitni bir ko'rsam bo'ladimi? Mayli. Bahodir kalitni qo'liga olib hayratda qoldi. Aka, bu mening kalitim ekan, dedi ko'zlari porlab. Rostdanmi? Ey xayriyat, ertalabdan buyon kutaman egasini, dedi haydovchi chin dildan xursand bo'lib. Og'ayni, endi kalitingizni yo'qotmang. Bahodir bir qalqib ketdi. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.